asosan bu tarafta Shuaki ekan. Hammasi narxi 1450 000 so'm, 12 ga 164 000 so'mdan. Ichki ko'rinishlari Azizlar, mana Texna Mebel savdo markazining ichki tarafidamiz. Bu yerda barcha turdagi maishiy texnik jihozlar bor. 12 oylik muddatli to'lovga hamda naqd pulga savdoni amalga oshirsangiz bo'ladi. 12 oylik muddatli to'lovga faqat Shahrixon tumani hamda Bo'z tumani fuqarolariga beriladi. Qolgan viloyatlarga naqd pulga savdo qilishadi. Xo'p, mana bu yerda gaz plitalarini ko'rishimiz mumkin. Har xillaridan bor. Mana Naryoda ham bor. Va so'raganlar uchun mikrovalnovkalar ham bor. Ya'ni mikroto'lqinli pech. Endi bularni narxlariga keladigan bo'lsak, birinchidagi pechlarimiz mana Artel firmasiniki. Holatlari yaxshi, spichkalari, grill funksiyalari bor mana. O'zingizlar ko'rib turganingizdek, ichki taraflari. Shunday holatda, endi bularni narxlari umumiy narxi 2 million 750 000 so'm. 12 oylik muddatli to'lovga 312 ming so'mdan to'g'ri kelar ekan. To'rali ko'zi ham gaz. Navbatdagisi, bu ham Artel firmasiniki qora varianti. Shu bilan bir xil desak bo'ladi, lekin bunda mana sensorlari bor, funksiyalari anchagina ko'p. Mana svetlari va grill funksiyalari bor. Ichki ko'rinishlari. Bularni ko'zlari hammasi gaz. Gaz bilan qoplangan. Narxlari 4 million 515 ming so'm, 12 oyga 512 mingdan to'g'ri kelar ekan. Endi navbatdagisiga kelsak, navbatdagi gaz pechlarimiz ko'rishimiz mumkin. Mana bunday chiroyli holatda. Mana to'rali ko'zi ham gaz. Funksiyalari, svetlari bor, grill funksiyalari bor, ichki ko'rinishlari mana bu Shuaki firmasidan 3 yillik kafolati bilan ichlari 99% biokeramika bilan qoplangan. Bu yerda mana datchiklarigacha ko'rsatilgan, ya'ni temperament ko'rsatib turadi. Bemalol olishingiz mumkin. Narxi 2 million 965 ming so'm, 12 oyga 316 mingdan to'g'ri kelar ekan. Navbatdagi gaz plitamiz. Xo'p, mana bu ham Shuaki firmasidan. Shuni boshqacharoq varianti, ya'ni oqi. Buni ham mana datchiklarigacha bor, to'rali ko'zi ham gaz. Endi narxlari 3 million 145 ming so'm, 12 oyga 356 mingdan to'g'ri kelar ekan. Bunda mana grill funksiya yo'q, faqat lampalari bor, svetlari bor ichki taraflarida. Endi navbatdagisi mana bu ham Shuakiniki. Datchiklarigacha bor. Aytib o'tganimizdek, bu Prostoy. Ko'rayapsizlar, mana 3 xili bor bu yerda. Shuaki firmasiniki. Bu oddiyroq. Sveti ham yo'q, grill funksiyasi ham yo'q. Ikkinchisida sveti bor, uchinchisida grill funksiyasi ham bor. Shunga qarab narxlari ozgina farq qiladi. Xo'p, bunimizni narxini eslatib qo'yamiz. 2 million 790 ming so'm. Mana buni farqli jihati 3ta ko'zi gaz ekan, bitta ko'zi elektr ekan. 12 oyga 316 ming so'mdan to'g'ri keladi. Albatta qulayliklari yaxshi. Bu ham biokeramika bilan jihozlangan. Navbatdagi gaz plitamiz ko'rishimiz mumkin. Bu ham Shuaki firmasidan. Jigarrang sveti, svetlari bor, grill funksiyalarigacha bor. Ko'zlarini ko'rsak, hammasi gaz. Narxlari 3 million 250 ming so'm. 12 oyga 368 ming so'mdan to'g'ri kelar ekan. Bu yerda funksiyalarini ko'rishimiz mumkin. Bir qator qo'shimcha funksiyalari bor va ichki taraflari. Xo'p, endi bu yoqdagi gaz plitalarimiz mana bu ham Shuaki firmasidan. Asosan bu tarafda Shuaki ekan. Hammasi 99% biokeramika bilan qoplangan, ya'ni zanglamas metal. Datchiklarigacha bor mana 2ta. Xo'p, bunisida mana sveti bor, grill yo'q, ichki ko'rinishlari mana bunday. Xo'p, va gaz ko'zlari bittasi elektr, 3tasi gaz. Narxi 3 million 243 ming so'm, ya'ni naqd pulga 12 oyga 367 ming so'mdan to'g'ri kelar ekan.
Bunisi bu ham shuki 6302 modeli. Ana grili bor, svetlarigacha bor. Ichki ko'rinishlari shunday holatda. Ko'zlariga kelsak, bunda ham bitta elektr, 3 ta gaz. Narxi 3328 ming so'm, 12 oyga 377 ming so'mdan to'g'ri keladi. Navbatdagi esa seri svetda, bunda ham grill funksiya hamda svetlarigacha bor mana, ko'rishingiz mumkin. İçki taraflarını ko'rsatamiz. Mana bunday holatda. Toplanan bir yerde sensörlere geçe bir fotoğraf koşumcu funksiyonları bor. Yerden timer'da ısılı derecesi ama yoğunu bileşiz mümkün. Şimdi közlere geçe teması gaz. Narxı 3 milyon 225 milyon son 12 ayı 366 milyondan doğru keler eke. Şu oran destek tıklayımız eğer çünme etkiler büyüse bir yerden nakt bölge parça böyle etkiler verişedi. 12 aylık muddatli to'lovga faqat Shahrixon tumani hamda Bo'z tumani fuqarolariga beriladi. Xo'p, bu yerda mana gaz ko'zlarining o'zi avvalo firmasiniki 5 ta ko'z bor, 5 alasi gazdan iborat. Funksiyalari yaxshi, chiroyli holatda. Narxi 3 million 725 ming so'm, 12 oyga 422 ming so'mdan to'g'ri keladi. Mana bu ko'z gaz balonga o'rnatib foydalansangiz ham bo'ladi. Mabattagisi mana bu idish yuvish mashinamiz avalondan barcha turdagi idishlarni yuvadi. Mana o'zingiz ichkari tarafni yana bir qator ko'rsataman. Kelin va onaxonlarimiz ishlarini anchagina yengillatadi. Xo'p, ana funksiyalari bor. Mana o'zingiz tushunib olasizlar. Endi narxlariga kelsak 7 milyon 500 ming so'm 12 oyga 850 ming so'mdan to'g'ri keladi. Bu Artel firmasiniki, Shuvaki firmasi bilan deyarli bir xil. Datchiklarigacha bor, bu yerda svet, grill funksiyalari, ichki ko'rinishlari mana bunday holatda. Artel firmasida bir ajoyib narsa bor. Siz agar gaz plita xarid qilsangiz, mana bunday ichida bonuslari bor, tayyor tartib xalatlari bilan. Bu bonus sifatida har biridan chiqadi. Endi bunu közlere geçecek 4 de közü var. Turalasiyon gazdan ibaret. Narxı 3 milyon 299 milyon son. 12 ayı 374 milyon sondan doğru kele. Yani. Ve Artel firmasından Appetito 00G modeli. Seri renkli. 3 yıl kafalatı var. Datçıkları geçe var. İçki görünüşleri. Grill yok. İçi de svetleri yok. Şimdi közlere gelsek turalı gözüyem gaz. Narxı 2 milyon 315 milyon son. 12 ayda 262 milyon sondan doğru keladi. Navbatdagisi xuddi shuni jigarrang rangidan. Deyarli hamma joyi bir xil. Ana bunda ham grillar yo'q. Ichki ko'rinishlari mana bunday holatda. Endi közlere turalı gözüyem gaz. Narxi 2 milyon 600 milyon son, 12 oyga 295 milyon son doğru kelar ekan. Xuddi shuni mukammalroq versiyasi, ya'ni spichka bor, svet bor, hamda grill funksiyasi bor. Ichki ko'rinishlari va temperatura datchiklari, 3 yil kafolati, biokeramika va bu yerda 4 ta ko'z, to'ralasiyon gaz. Narxi 2 milyon 600 milyon son, 12 oyga 295 milyon sondan to'g'ri keladi. Artel Appetito 01G. Ana oq variantidan datchiklarimiz bor. Spichka, ya'ni spichka gugurt sizoqsiz bo'ladi, sveti bor va grill funksiyasi bor. Holatlari mana bunday. Xo'p, endi buni ham ko'zi 4 ta ko'z, to'ralasi ham gazdan iborat. Az ko'rsatamiz. Narxlari 2 milyon 959 ming so'm, 12 oyga 335 mingdan to'g'ri keladi. Navbatdagisi xuddi shuni jigarrang oddiyroq variantidan. Sababi bunda spichka bor, svet bor, lekin grill yo'q. Ichki ko'rinishi mana bu holatda. Xo'p, mana ko'zlari 4 ta, to'ralasi ham gaz.
Narxi 2700 ming so'm, 12 oyga 306 ming so'mdan to'g'ri keladi. Xo'p, bularni tushuntirdik. Endi narigi tarafdagi gaz plitalarni tushuntiramiz. Xo'p. Kelinglar, bir boshdan boshlasak, mana bu yerda retro variantdagi Artel Milagro 01K modeli juda chiroyli holatda, bee'tibor qoldirmaydi, dizayni zo'r. Xo'p, endi ichlarini ko'rsatamiz. Mana ichlari ham chiroyli holatda. Sveti bor va spichkalari bor. Endi ko'zlari bitta elektr, uchta gazdan qoplangan. Narxi 3385 ming so'm, 12 oyga 384 mingdan to'g'ri keladi. Fasoniga gap yo'q. Navbatdagisi, bu ham Artel firmasidan Milagro 01K varianti, boshqacharoq variantdan. 99% biokeramika, 3 yil kafolat, datchiklarigacha bor. Hammasida mana. Endi ichki holatlari mana. Svet hamda spichkasi bor. Ko'zlari bitta elektr, uchta gaz. Narxi 2825 ming so'm, 12 oyga 320 ming so'mdan to'g'ri keladi. Milagro 00K modeli. Hop, oddiyroq varianti. Datchiklari bor, spichka, grill, svetlari yo'q. Ichki holatlari mana bunday. Albatta Artel firmasidan. Ko'zlari bitta elektr, uchta gaz bilan qoplangan. Narxlari 2719 ming so'm, 12 oyga 308 ming so'mdan to'g'ri keladi. Xo'p, xuddi shuni 10 modeli, ya'ni Milagro 10K modeli. Datchiklar bor, spichka hamda sveti bor mana. Ichki holatlari. Mana bunday. Ko'zlariga kelsak, bitta ko'z elektr, uchta ko'z gaz bilan qoplangan. Narxi 2825 ming so'm, 12 oyga 320 mingdan to'g'ri keladi. Navbatdagisi Milagro 01K. Bu 10, bu 01. Hop, datchiklar 99% biokeramika, ya'ni ichki taraflari zanglamas po'lat, 3 yil kafolati bor. Svetlari bor mana va spichkalarigacha bor. Ko'zlari bitta elektr, uchta gaz. Narxi 2 835 ming so'm, 12 oyga 321 ming so'mdan to'g'ri keladi. Va bu yerda mana ikkita gaz plitamiz qoldi. Va bular oddiyroq varianti, Artel firmasidan modeli Milagro 50K. Ichki holatlari. Xo'p, bitta ko'z elektr, uchta ko'z gaz. Narxi 2 436 ming so'm, 12 oyga 276 mingdan to'g'ri keladi. Deyarli ikkalasi bir xil. Mana narxi ham xuddi shunday. Xo'p, so'raganlarga mikroto'lqinli pechlarni ham tanishtirib qo'yamiz. Mana bu yerda har xil modellardan bor. Endi vitrinada borini aytamiz, lekin bulardan ko'p. Hop, birinchidagi mikroto'lqinli pechimiz Samsung firmasiniki. 99% biokeramika bu ham, ya'ni virus bakteriyalardan himoyalangan. 10 yil garantiyasi bor. Narxi 1290 ming so'm. 12 oyga 146 ming so'mdan to'g'ri kelar ekan. Pastidagisi. Hop, pastidagisi mana bu ham Samsung firmasidan. Xususiyatlari bir xil. Narxi 1450 ming so'm. 12 oyga 164 ming so'mdan. Ichki ko'rinishlari. Navbatdagisi, mana ko'rib turganingizdek, bu yerda funksiyalarni sensor orqali boshqarsangiz bo'ladi. Bunimizning narxi 1485 ming so'm, 12 oyga 168 ming so'mdan to'g'ri keladi. Keyingisi mikrovalnli pechimiz. Bu ham xuddi shundan. Avval ko'rsatamiz. Pastki tarafdan. Uni narxlariga keladigan bo'lsak, 1295 ming so'mdan 12 oyga 147 ming so'mdan to'g'ri keladi. Bu ham mana funksiyalar sensor orqali boshqariladi. Va bu yerda Samsung firmasiniki, bu ham mana bu yerda aytganimizdek bir xil.
Narxi 1365 ming so'm, 12 oyga 155 ming so'mdan to'g'ri keladi. Va oxirgi mikroto'lqinli pechimiz, bu ham Samsung firmasidan. 10 yil garantiyasi bor. Narxi 1650 ming so'm, 12 oyga 187 ming so'mdan to'g'ri keladi. Mana buniga faqat Kinoko orqali boshqariladi, funksiyalari. Hop, azizlar, ko'rib turganingizdek, bugun sizlarga gaz pechlari hamda mikroto'lqinli pechlarni qisqacha tanishtirib o'tdik. Agar sizlarda qanaqadir savollar bo'lsa, bemalol ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Shu o'rinda yana eslatib o'tamiz, 12 oylik muddatli to'lovga faqat Shahrixon tumani hamda Bo'z tumanida istiqomat qiluvchilarga muddatli to'lovga beriladi. Qolgan viloyatlarga naqd pulga savdo qilishadi. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Demak, salomat bo'linglar.